Ассаламу алейкум, барчаga. Всем здравствуйте, ребята. Сегодня у нас такая интересная новая тема. Sizlar uchun yangi qiziqarli bitta mavzu tayyorlab qo'yibman. Aynan rus tilida gapirish uchun tayyor reja. Juda ko'pchilik nimadan boshlashni bilmaydi, boshlab keyin davom ettira olmaydi. Ya'ni nimadan keyin nima qilish kerakligini bugungi darsda bilib olasiz. Ya'ni bugun nimalar bo'ladi? Eng muhim 7 ta mavzu haqida gapiraman. Rus tilining bazasi haqida. Bu bazasiz hech qayerga bora olmaysiz. Shu bazani bilish juda ham muhim. Gapirishga chiqish uchun aynan ketma-ketlikni ko'rib chiqamiz. Nimadan keyin nimani qilsangiz siz rus tilida ravon gapira olasiz va maxsus ilova taqdimotini ham qilib o'taman. Bunaqa ilova O'zbekistonda hali yo'q. Обязательно oxirigacha ko'ringlar, butun ma'lumotga ega bo'lasizlar. Meni tanimaydiganlar uchun ismim Zamira Turganbayeva. 10 yildan buyon rus tilidan dars berib kelaman, onlayn, offlayn. Milliondan ortiq darslarimni ko'rgan insonlar bor va yaqinda yana bitta zo'r yangilik, ona bo'laman. Вот, bu men haqimda faktlar. Agar yana qanaqadir men haqimda informatsiya bilsanglar, конечно же, izohlarga yozib qoldirishingiz mumkin. Очень интересно, что вы думаете. Bugungi darsimizni boshlashdan oldin rus tili haqida umuman fikringlarni o'zgartirmoqchiman. Shu paytgacha hammada har xil tajriba bo'lgan, kimdirda o'xshagan, kimdirda o'xshamagan. Umuman rus tilida gapirish uchun qobiliyat shart emas. То есть ko'pchilik o'ylaydi, uni qobiliyati bor-da, til o'rganishga, o'shaning uchun bemalol gapira oladi, ingliz tilida, boshqa tilda gapira oladi. Нет, siz o'zbek tilida fikringizni yetkazib bera olyapsizmi, gapiryapsizmi, eshityapsizmi, значит boshqa tilda ham xuddi shunaqa gapira olasiz, eshita olasiz. Ya'ni qobiliyat shart emas bu uchun. Maktab shart emas. Juda ko'pchilik rus maktabda o'qish shart, bo'lmasa bo'ldi, rus tilini dars o'rgana olmaydi deb o'ylaydi. Da, rus maktabda o'qisa, uni juda ham ko'p nima imkoniyatlari bor, возможностьlari, pluslari. No, o'qimasangiz bu degani endi bo'ldi, umrimning oxirigacha rus tilida gapira olmayman degani emas. Qancha menda tajribamda o'quvchilar bo'lgan, maktabda o'qimagan, rus maktabda aynan bemalol gapirishni o'rgangan. No, и конечно же, yosh muhim emas. Yosh paytda o'qisam, maktab paytida o'qisam bo'lardi, deydi-da. Hozir o'sha yoshim katta deb bahonalarni tayyor. O'sha yoshim katta, ishim bor, yana nimadir deydi. Ya'ni rus tilini o'rganishda yosh ham muhim emas. Meni tajribamda даже meni bepul darslarimdan bunaqasiga individualniy emas. Bepul darslarim o'zidan o'rganib, o'sha 60 yosh, 50 yoshli insonlar ham o'rganib rus tilida gapirishni boshlashgan. Uni Telegram kanallarida ko'rishingiz mumkin. Rus tilini o'rganishda umuman nimadir yangi narsalarni yaratish kerak emas. Rus tili kecha topilgan til emas, kecha o'ylab topilgan, kecha o'rganilgan til emas. Bu yillar, asrlar davomida kelgan til, juda ko'pchilik o'rganib, bemalol hayotida qo'llab kelayotgan til hisoblanadi. Men ham masalan rus tilini o'rganganman, ona tilim emas va bemalol fikrimni yetkaza olaman. Ya'ni rus tilida gapirishni shu velosiped haydash qaratadigan bo'lsak, velosiped yaratish shart emas. Qanaqadir yangi metodikalar, o'zinglarni qiynab, qanaqadir usullarni, nima qilsamki, ana sehrli tayoqchalarni kutib o'tirish shart emas. Bu yo'l bosib o'tilgan, ya'ni aniq nimadan keyin nimalarni o'rganish kerakligi haqida o'sha har xil tajribalardan kelib chiqqan holda o'sha aniq ketma-ketlik bor, reja bor. Ya'ni o'zinglarni qiynashingiz shart emas, o'sha ketma-ketlikni o'rgansanglar, bemalol rus tilida gapira olasizlar. Bu tajribadan o'sha o'tgan. Ya'ni bugun yaxshi diqqat bilan eshitsanglar, mana shu darsni aynan aniq ketma-ketlikni ko'rib chiqamiz. Va keyingi slaydni обязательно skrinshot qilib olinglar. Mana rus tilida hamma qoidalar ko'p bilasizlar. Grammatikasi ham mukammal, qoidalar ham ko'p. Uni o'rgansanglar, o'rganib o'tiraverasizlar. No, eng muhimi bu baza. Ya'ni rus tilida men o'ylaymanki, hisoblayman shunaqa deb, chunki tajribamdan o'tgan. Rus tilida eng muhimi bazani bilsanglar, dalshi keyingi mavzular umuman rus tilida gapirishinglar osonroq bo'ladi. Mana shu slaydni skrinshot qilib oling o'zingiz uchun va mana shu ketma-ketlikda yodlashingiz, o'rganishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha rodlar, olmoshlar, kimda ya'ni u kavo, ko'plik, sonlarni o'sha tartib, sanoq sonlarda sifat va buni hammasini takrorlashingiz. Ya'ni mana shu bazani zo'r bilsangiz, rod bilan mana shu sifatlarni, moya novaya kniga, tam, moj новый друг degan narsalarni zo'r bilsangiz, padej, boshqa narsalarda o'sha qiynalmaysizlar. Конечно же, keyin zamonlarni, padejlarni o'rganish kerak. No, mana shu bazani zo'r bilmasangiz, o'sha u yoqda chalkashib o'rgangingiz ham kelmay qoladi. O'shaning uchun shuni screenshot qilib oling va mana shu bazani mustahkam, prям fundament qilib, zo'r qilib yodlashingiz kerak bo'ladi. Ana endi rus tilida gapirishingiz uchun, bemalol javob bera olishingiz uchun, hayotingizda qo'llashingiz uchun 5 ta muhim qadam haqida gaplashamiz. Bu qadamlar osmondan olinmagan, har xil poliglotlar, ya'ni nauchniy tasdiqlangan, har taraflama ko'rib chiqilgan va eng muhim qadamlar hisoblanadi. Shuning uchun diqqat bilan eshitinglar, конечно же, hammasini amaliyotda qo'llashingiz kerak bo'ladi. Mana birinchi qadam bu eshitish. Eshitish deganda ham sizni eng muhim birinchi qadamingiz, fokusingiz nimaga qaratishingiz kerak. Ya'ni ruslarni tushuna olishga.
Oddiy dialoglarni ko'chada masalan nima qilib turibsan yoki qayerga ketyapsan degan bir-biri bilan gaplashganlarni bu yerda eshitishni qanaqasiga rivojlantirishingiz mumkin. Birinchi, конечно же, videolarni ko'rish. Instagram bor, YouTube bor. Hozir umuman bu taraflama savolimiz yo'q. Kontent ko'p. Ya'ni videolarni ko'rasiz, o'shani tushunishga harakat qilasiz. Keyingisi bu audio, конечно же. Ya'ni ko'rishga vaqtim yo'q desangiz, yo'lda, cho'lda, qayerga ketayotgan bo'lsangiz ham audio eshitib keta olasiz. Bundan ham savol yo'q umuman. Ну и, конечно же, kitob o'qish. Ya'ni kitob o'qiganda ham uni audio versiyasi bo'lishi mumkin yoki o'zingiz o'qishingiz mumkin, ovoz chiqargan holda. Опять же, bu yerda eng muhim joyi kitobni o'qiganingizda ovoz chiqarib o'qing. Bu yerda uyalmasdan uydami qayerdadir bo'lsangiz, ovoz chiqarib o'qish juda muhim. Mana shu 3 ta qadam bilan siz eshitish qobiliyatingizni oshirasiz. Aynan tushunish qobiliyatingizni. No, bu yerda eng muhim joyi eshitishni, ya'ni tushunishni boshlash uchun, shu vazifalarni bajarishingiz uchun, конечно, darajangizga mosroq narsani ko'rsangiz yaxshiroq. Chunki sizning darajangiz boshlang'ich bo'lsa, siz o'tirib olib, kosmos haqida qanaqadir informatsiyani, ya'ni qiyin, murakkab narsani eshitib o'tirsangiz, конечно же, sizni motivatsiyangiz o'ladi. Tushunmay qolasiz, o'sha qiziq ham bo'lmay qoladi. Shuning uchun bu yerda sizning darajangizga mosroq, sal to'g'ri keladigan darajada shu kontentni ishlatishingiz kerak bo'ladi. Endi gapirishsa tushunaman deydiganlar uchun keyingi qadamimiz bor. Ikkinchi qadam bu, конечно же, so'z yodlash. So'zni ham просто olma, яблоко, tетрадь, там daftar deb yodlash emas. Bu eski zamon oldilar, men maktabda o'qib yurgan paytim, наверное, shunaqasiga yodlasa bo'lardi. Но сейчас это не так. Hozir umuman unaqa emas. Hozir, конечно же, birikmalarni yodlashingiz muhim. Hozir unaqa emas. Hozir eng muhimi so'z birikmalarini yodlash. Ну, birinchi очередda, конечно же, bu tematik yodlashingiz, qaysidir mavzuga oid so'zlarni yodlasangiz yaxshiroq. Ya'ni bugun masalan faqat magazinga, ikkinchi kuni tam faqat sog'liqqa nisbatan, uchinchi kuni faqat ishga nisbatan so'zlarni yodlayman desangiz, so'zladiganda oddiy so'zma so'z birikmalarini yodlasangiz foydaliroq va samaraliroq bo'ladi. Oldingi eski zamonni olma, yabloko deb yodlash уже все to'xtatinglar. So'z birikmalari bilan yodlaysizlar, ну и, конечно же, uni sразу gaplar tuzib, amaliyotda qo'llashingiz kerak bo'ladi. То есть tayyor strukturalar, bu yerda gap strukturasini bilgan holda, shu mavzuga oid so'z birikmalarini ishlatishingiz. Просто, например, профессия emasda, моя профессия там nimadir deb ishlatishingiz, yoki tam яблоко emasda, я люблю зеленое яблоко или какое-то яблоко deb umumiy gap bilan shunaqasiga gap strukturasi qilib yodlash. Ana endi aytishingiz mumkin, so'zlarni ham bilaman, mana o'qisam, ko'rsam, eshitsam tushunaman deyishingiz mumkin. Ya'ni so'z boyligim vроде бы bor. Juda ko'pchilik o'quvchilar so'zlarni o'qiganda, ya'ni yoki men so'raganimda, eshitganimda tushunadi. Ya'ni so'z boyligi ham vроде бы bor, lekin mana shu keyingi qadam kerak bo'ladi. Ya'ni siz so'zlarni bilasiz-u, eshitsangiz, ko'rsangiz, o'qisangiz tushunasiz, lekin o'sha amaliyotda, ya'ni javob bera olmay qolasiz. Uni gapirganingizda qo'lla olmasangiz, mana shu 3-qadam bor. Amaliyot, to есть praktika. Mana shu joyda bilmayman 70% o'quvchilar to'kiladi, o'sha yarim yo'lda qolib ketadi. Masalan, 100 ta o'quvchi yo'lga chiqdi deylik, birinchi qadamdan ham o'tadi, ikkinchi qadamdan ham o'tadi-da, shu yerga kelganida rahmat deydi-da, 1-2 kun shug'ullanib ketadi shu bilan. конечно же, to'xtatadi. Kimdirlardir davom ettirishi mumkin, juda kam holatda. Amaliyot-ku eng asosiy sizning maqsadingiz nima? Rus tilida gapirish, yozish emas, grammatikani o'rganish emas, gapirish bo'lgandan keyin mana shu 3-qadam eng muhimi, ya'ni amaliyot. Rus tilida gapirishingiz uchun, ya'ni mana shu eshitib, tushungan, yodlab, o'sha yodlagan so'zlaringizni amaliyotda qo'llash uchun, конечно же, gapirishingiz kerak bo'ladi rus tilida. Bu uchun birinchisi, например, oddiy savol-javob. Опять же, тематически. Masalan, bugun magazin mavzusini olsam, qaysi magazindan, bozordan olasiz, magazindanmi, qanaqa savdo, nechi pul, qancha, unaqa bering, bunaqa bering deb har xil savollarga javob berish. Dialog sifatida, monolog sifatida, ya'ni har xil turda gapirish. Даже elementarni IELTS ham xuddi shunaqa, bilasizlar, ya'ni savol, savolga javoblar. Вот. То есть, men o'quvchilarimga даже o'sha savolga taxminan, то есть примерный ответ даю. Taxminan javob, mana shunaqasiga javob bersang bo'ladi deb. Ya'ni ko'rishi uchun, solishtira olishi uchun. To есть, birinchisi amaliyotda rus tilini qo'llash uchun savol-javob qilish. Qaysidir mavzuni olasiz va o'shanga savol-javob qilasiz. Ikkinchisi bu, конечно же, taqlid. Ya'ni siz o'zingiz yoqtirgan masalan blogerni olishingiz mumkin. Masalan, deylik, sizga ovqat pishirish yoqadi, YouTube'da qanaqadir topib oldingiz blogerni, ovqat pishirishni o'rgatadi. И прям u qanaqa tonda, qanaqa ohangda, qanaqa tezlikda gapirsa, xuddi shunaqa qilib taqlid qilasiz. Yoki hozir как раз mana chempionat mirida po futbolu. Xuddi shunaqa kimdir sharhlovchi bo'lgisi kelar. O'sha futbolni sharhlayapti-da, "Vot, qaranglar, gol urdi, urmadi, nimadir qildi" deb. Xuddi shunaqa stop qilasiz, xuddi shu
rus tilida shu emotsiyalar bilan maza qilib gapirasiz. Bu yerda два в одном, видите, ya'ni o'zingizga qiziq narsa plus, конечно же, rусский. O'shanda zo'r effekt bo'ladi. No, uchinchisi, jonli suhbatdosh bo'lsa yaxshi, ya'ni inson bo'lsa, no hozirgi kunda bizda zo'r, вообще eng zo'r imkoniyat bu искусственный intellekt. Ya'ni sun'iy intellekt bilan gaplashish. Men o'zim ham shaxsan har kuni amaliyotda qo'llab ko'ryapman. O'quvchilar qanaqa ishlatar ekan degan ma'noda va sun'iy intellekt bilan gaplashishni zo'r pluslari bor. Ya'ni joyida sizga javob beradi, настроениеңizga qarab o'tirmaydi, men gaplashim kelmayapti deb. Sразу joyida sizga xatolaringizni ko'rsatib bera oladi. Mana men joyda bunaqa dedim, mana bunaqa desa bo'lardi deb. То есть mana shu sun'iy intellekt bilan ishlashni o'rgansangiz va uni real qo'llasangiz, вообще umuman to'g'risi chin kerak emas bo'lib qoladi. Вот. То есть 3 ta qadam, значит, savollarga javob berishingiz, taqlid qilishingiz va sun'iy intellektni ishlata olishingiz. Va mana shu sun'iy intellektni aytganimdek, o'zim ham ishlatib ko'ryapman deb aytdim, chunki buni o'quvchilarimizga ham taqdim qildik biz. Aynan sun'iy intellekt bilan suhbatlashish uchun bot yaratdik biz. Spesial o'zim ishlatib ko'rdim, o'quvchilarga berdik. Bundan qanaqa siz foydalana olasiz? Shu videoning oxirida o'sha dasturni aytayotganimda aytib o'taman. Ana endi siz уже eshitishni o'rgandingiz, so'zlarni yodladingiz, amaliyotda qo'llashni boshladingiz deylik. Keyingi qadamimiz muhim, bu qaytarish, ya'ni takrorlash bo'ladi. Juda ko'p kitoblarda, опять же, naushni qaraydigan bo'lsak ham, intervalniy повторение bor, har xil takrorlashlar bor. Ya'ni siz просто bitta yodlab oldim, bo'ldi, shu bilan umrim oxirigacha o'lgunimcha esimda qoladi desanglar, bu ham xayol. Chunki hozirgi kunda juda ham ko'p informatsiya bilasizlar. Uni eslasangiz, bu esdan chiqib ketadi, buni eslasangiz, bu, chunki ish bor, uy bor, hayot bor. То есть в целом til bu jonli narsa. Ya'ni siz miyangizni har kuni prям тренировка qilib turishingiz kerak bo'ladi. Значит, o'sha любой mavzuda takrorlab, yodlab, gapirib turishingiz kerak bo'ladi. Опять же, просто so'z yodlab o'tirgandan foyda yo'q. Uni, ya'ni o'sha mavzuni takrorlab gapirishingiz. Maqsad gapirishni, значит, takrorlaysiz. Bir kun magazin haqida, bir kun tam doktorning yonida, bir kun sayohat haqida gapirib, ya'ni takrorlashingiz kerak bo'ladi. Vaqti bilan. Kerak bo'lsa, опять же, hozirgi kunda imkoniyatlar juda ko'p. Qanaqadir treker qilib qo'yishingiz mumkin, qog'ozga belgilab qo'yishingiz mumkin. Masalan, bu oy men magazin mavzusini 2 marta takrorladim yoki yana qaysi mavzuni 10 marta takrorladim deb, buni ham belgilab ketsangiz bo'ladi. Ya'ni takrorlash uchun, конечно, sizdan disiplina talab qilinadi. Ya'ni intizom. Ana endi mana shuni hammasini yodlab, eslab, o'sha eshitib, hamma narsani, конечно же, eng muhim jihati bu har kuni shug'ullanishingiz. Ya'ni mana shu rus tilini prям hayot tarziga kiritishingiz. Xuddi mana rus tilida, o'zbek tilida gapirganingizdek, rus tilida ham gapirishni boshlashingiz. Ovqat yeganingizda, turganingizda, o'tirganingizda, gapirganingizda, даже fikrlaringiz elementarni, хорошая вода, там yana nimadir deb o'ylaganingizni ham shu rus tilida qilishingiz. Ya'ni umuman o'zingizni kundalik hayot tarzingizga rus tilini olib kirishingiz kerak bo'ladi va har kuni qo'llashingiz kerak bo'ladi. Keling, sizni miyangizni olamiz. Mana shu miyangizda taxminan faqat o'zbek tilini bilasiz deb hisoblaymiz. Faqat o'zbek tili uchun joy bor hozircha. Ya'ni rus tilini bilmaysiz, bo'sh turibdi, faqat o'zbek tilini bilasiz. U o'zbek tili mustahkam joylashgan, chunki har kuni gapirasiz, bemalol foydalana olasiz. No, rus tilida пока что hech nimani bilmaysiz va u uchun joyi ham yo'q deylik. Sekin vaqt o'tib rus tilini o'rganishni boshlaysiz, sekin tushunasiz, bir ikki so'zlarni ishlatishni boshlaysiz. Конечно же, mana shu mustahkam o'zbek tilining yonidan sekin rus tiliga ham joy ajratib boshlaydi. Da, u uverенно maza qilib gapira olmasligingiz mumkin, ya'ni sekin bo'lsa ham tushunishni boshlaysiz, ozgina joy тоже ajratiladi rus tili uchun. Vaqt o'tgandan keyin o'sha qisqa javoblar boshlanadi. Masalan, o'sha привет desa привет deya olasiz, как дела desa хорошо deya olasiz, ya'ni o'sha joy sal kengayadi. Ya'ni o'zbek tilida siz nimadir javob berishingiz uchun hozir o'ylanmaysiz, to'g'rimi? Shu avtomatik keladi, chunki u mustahkamlangan, necha yil davomida u shakllanib kelgan. Уже прям конкретно hammani o'zini o'rni bor, har bir so'zni, iborani, emotsiyani. Rus tiliga ham shunaqa vaqt kerak bo'ladi. Sizda mana vaqt o'tishi bilan qisqa javoblar kelishni boshlaydi. Ну и, конечно же, еще со временем yana bir qancha vaqt o'tgandan keyin уже gaplashishni boshlaysiz. Ya'ni o'sha olgan bilimlaringizni faqat просто да, нет bilan emas, aynan fikringizni yetkazishni boshlaysiz. Mana shu aytib o'tganimdek, o'zbek tilida qanday ravon bemalol gapira olsangiz, rus tilida ham shunaqasiga bemalol maza qilib gapirish uchun konkretno mana shu 5 ta qadamni qilishingiz kerak bo'ladi. To есть mana shu 5 ta qadam o'zidan o'zi kelib qolmagan, realni mana shu 5 ta qadamni qiladigan bo'lsangiz, boshqa narsalar emas, yugurib, sakrab, nimadirlar qilib shart emas. Konkretno mana shu 5 ta qadamni o'ylab ham topish shart emas. Mana shu 5 ta qadamni realni qo'llasangiz, o'zbek tilida qanaqasiga avtomatik gapirsangiz, xuddi shunaqa rus tilida gapirishni boshlaysiz. To есть mana shu 5 ta qadamning maqsadi siz rus tilida o'ylanmasdan avtomatizm yonib, ya'ni bemalol javob bera olishingiz. Nima edi, qanaqa edi deb o'tirmasdan, ravon shundoq o'zbek tili qanaqa kelsa, rus tili ham shunaqa kelishi uchun konkretni mana shu 5 ta qadam qilishingiz kerak bo'ladi.
Ana endi umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, aytganimdek hammada har xil tajriba bor. Men esa muhim 5 ta qadamni aytib o'tdim va umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, rus tilida realni ravon amaliyotda qo'llagan holda gapirishingiz uchun nima kerak bo'ladi? Birinchisi, конечно же, tushunishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha podkastmi, videomi, audiomi, ko'chada gapirayotgan insonlarmida uni bemalol anglay olishingiz uchun tushunishingiz kerak bo'ladi. Keyingisi, конечно же, buni tushunaman, realni gapirsa tushunaman desangiz, keyingi qadam, конечно же, bu so'z boyligingizni oshirishingiz. So'z birikmalarini yodlashingiz, tematik yodlashingiz, ya'ni har xil usulda yodlasa bo'ladi. To есть so'z boyligingizni oshirishingiz. So'zlarni ham bilaman desangiz, mana shu ikkita etapni juda ko'pchilik biladi. Hamma deb aytolmayman, no, o'rta darajadagilar biladi. No, вот eng muhimi, uchinchi qadam, конечно же, buni hammasini amaliyotda qo'llashingiz. Ya'ni realni rus tilida gapirishingiz. Maqsadingiz gapirishmi? Значит, har kuni o'tirib, ovoz chiqargan holda gapirishingiz kerak bo'ladi. To есть rus tilini amaliyotda qo'llashingiz kerak degani bu har xil mashqlar qilish. Mashqlarning har xili bor. Aytgandek, monolog qilishingiz mumkin, dialog, sun'iy intellekt, ya'ni biz o'zimizni maxsus ilovada, kurslarimizda men aynan razgovorga qarataman, har xil savollarni, mashqlarni beraman va o'quvchilar shuni ishlatib, aynan rus tilida gapirishni boshlashadi. To есть bu haqida hali yana alohida to'xtalib o'taman. Tushunishingiz kerak bo'lgan narsa, buni hammasi, любой qadamni, hamma narsa faqat mana shu amaliyotga kelib taqaladi. Oxirgi etap baribir shu amaliyot. Ana endi shuncha narsani bildim, xo'p, bu yog'iga nima qilsam ekan degan savol paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoki shu paytgacha qaysilarni qo'llab ham ko'rgandirsiz. Ya'ni rus tilini kecha bilganingiz yoki kimdir yarim yil, kimdir 5 yildan beri o'rganayotgan bo'lishi mumkin. To есть kimdirlardir qo'llab ko'rib shu narsalarni, lekin haligacha rus tilida gapirmayotganlar bo'lishi mumkin. Sizda ham shunaqa savol paydo bo'lgandir. Ya'ni, xo'p, bilaman bu narsalarni, bu yog'iga nima qilishim kerak edi deganda. To есть sizda qaysi holatda o'xshamaydi? Qachonki nimadan boshlashni bilmasangiz. Xo'p, mana bildim, endi nima qilayman hozir? Eshitdingmi, yozaymi, qayerdan topaymi bu narsalarni deyishingiz mumkin-da. To есть aniq o'sha mavzular ketma-ketligi, nimadan keyin nimani aniq qilishingizni bilmasangiz, конечно же, rus tilida gapira olmaysiz. Keyingisi, конечно же, doimiylik yo'qligi. Bu hozirgi zamonimizni juda ham katta muammolardan biri. To есть motivatsiya bir yonadi, siz o'tirib 5 soat rus tilida shug'ullanishingiz mumkin, keyin shu bilan bir oyga unutib yorasiz. To есть intizom, doimiylik, aytgandek har kuni shug'ullanmasangiz foydasi yo'q. No и, конечно же, aniq material yo'qligi. To есть sizning darajangizga mos, o'sha so'z boyligingizga mos, umuman mavzulashtirilgan, aniq ketma-ketlikda material topish qiyin. To есть informatsiya ko'p, sun'iy intellekt bor, Google bor, u bor, bu bor, lekin aniq material sizning darajangizga mos, ketma-ketlikda topish juda qiyin. Va как раз таки mana shu bo'yicha biz dastur ishlab chiqdik. То есть sizning darajangizga mos, har kuni rus tilida gapirishingizga qaratilgan mavzular ketma-ketligi. U grammatический bo'lsin, u razgovorga qaratilgan bo'lsin. То есть eng asosiysi aniq ketma-ketlikda sizning darajangizga mosligi. Ya'ni shunga xulosa qilib aytganda, biz o'quvchilarni ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda, umuman har xil insonlar bilan ishlab ko'rgan holda maxsus dastur ishlab chiqdik. Ya'ni sizda o'sha hamma mana shu 3 ta savol aytdim-ku, ya'ni noaniqlik, nimadan boshlashni bilmaysiz, ketma-ketlik yo'q. Aniq mana shu savollarni yopadigan maxsus har kuni mashqlar to'plamini aynan dasturga kiritib chiqdik. Bu yerda mana shu dasturda siz rus tilida gapirishingiz uchun hamma mashqlar bor. Ya'ni eshitish, o'qish, so'zlarni yodlash va eng asosiysi har kuni ilovaga kirasiz, siz darajangizga mos o'sha so'zlar, vazifalar hammasi turadi. Mana shu rus tili har kuni mashqlar to'plami nimaga qaratilgan? To есть eng asosiy maqsadi buni shu sizni rus tilida tushunishingizni orttirish. Ya'ni o'sha o'qigan, ko'rgan, eshitgan so'zlaringizni, gaplaringizni tushuna olishingiz. Конечно же, so'z boyligingizni oshirish. То есть razgovorga qaratilgan o'sha so'zlar bor, muhim, har kuni beriladi. O'sha so'zlarni yodlashingiz va uni qo'llashingiz. No и, конечно же, gapirishingizga qaratilgan har xil mashqlar bo'ladi. Uni har kuni bajarishingiz kerak bo'ladi. Va eng asosiysi tushunishingiz kerak bo'lgan bu rus tili kursi emas. Chunki rus tili kurslarini o'qib ham ko'rgandirsiz o'zingiz onlayn, offlaynda. Bu rus tili har kuni mashqlar to'plami, bu как тренажерный зал. Xuddi mana zalga chiqasiz-ku, siz zalga chiqib kitob o'qib o'tirmaysiz, nimalarni eshitib o'tirmaysiz leksiyalarni. Borasiz, o'sha mashqlarni qilasiz, tosh ko'tarasiz, nimalar qilasiz, gantellarni ko'tarasiz. То есть реально amaliyotda уже praktika qilasiz. То есть точно так же bu rus tili har kuni mashqlar to'plami ham тренажерный зал. Siz har kuni kirasiz va rus tilingiz ustida ishlaysiz. Konkretni ishlash kerak bo'ladi. Bu kurs emas, boyagidagi ustoz gapirsa, o'tirsa o'tirib, turdisa turib, yodlatsa yodlab, yodlamasa yodlamasa kutib o'tiradigan joy emas. Mana shu joyni juda ham muhim eshitib olinglar. То есть bu тренажерный зал, real har kuni kirib, o'zingiz intizom bilan real shug'ullanishingiz kerak bo'ladi.
Sizni ko'nglingiz xotirjam bo'lishi uchun bu degani siz kirasiz, qarovsiz qolib ketasiz degani emas. Bu har bir kuni, har bir mashqqa men tomonidan nazorat qilingan. Даже audiolarni o'tirib o'zim yozib chiqqanman. Video darslikda yozganman. Har bir material, har bir so'zigacha o'zim qarab chiqqanman. То есть, bunday qaraydigan bo'lsak, men o'zimni onlayn trenajyorni zalimga sizni taklif qilyapman. Tasavvur qiling, shu zalga o'rtog'ingiz bilan borish yaxshi ko'rasiz-ku, masalan, yurib ketdik, zalga chiqamiz, kachatsiya qilamiz deysiz. Faqat men bilan endi onlayn rus tilini kachat qilamiz sizlar bilan. Keling endi mana shu dastur haqida qisqa lo'nda qilib aytib o'taman, diqqat bilan eshitishga kerak bo'ladi. Birinchisi, конечно, mana shu dastur 60 kunga qaratilgan, 60 kun har kuni vazifali bo'ladi sizda. Конечно же, maqsad gapirishmi? Hamma vazifalar gapirishingiz uchun qaratilgan. То есть sizda har kuni gapirish uchun mashqlar bo'ladi. Va eng muhimi, 4 ta ko'nikmaga qaratilgan mashqlar bo'ladi. Ya'ni eshitishingiz uchun, gapirishingiz uchun, o'qishingiz uchun, to есть yozish uchun hamma shu ko'nikmalar bo'ladi. Har kuni sizda mana shunaqa mashqlar to'plami bo'ladi. Ну и, конечно же, eng такая отличительная черта, то есть ajralib turadigan narsasi bu AI suhbatdosh, ya'ni sun'iy intellekt bilan aytgandek bot qilganmiz. Mana shu bot orqali siz sun'iy intellekt bilan rus tilida gaplasha olasiz. Ну и, конечно же, hafta oxirida sizda imtihon bo'ladi, ya'ni biz nazorat qilamiz. Shu hafta davomidagi hamma ma'lumotlarni, umuman rus tilida o'rgangan narsalaringizni qanchalik o'zlashtirdingiz. Shu bo'yicha hafta oxirida, har hafta oxirida imtihon bo'ladi. Ya'ni mana shu hafta oxiridagi nazorat, ya'ni imtihoningiz qaysi tarzda bo'ladi? Shu o'rgangan narsalaringizni qisqa lo'nda ko'rib chiqasiz, unga yarasha vazifalar bo'ladi. Ну и, конечно, sun'iy intellekt bilan gaplashishingiz kerak bo'ladi. Ana endi biz ilovada nazoratni ham kuchaytirganmiz, aynan ko'rib turamiz. Kim shug'ullanyapti, kim shug'ullanmayapti, umuman qanaqa tezlikda ketyapti degan holda. То есть siz agar 1-2 kun shug'ullandingiz, 3-4 kunni tashlab qo'ygan bo'lsangiz, конечно, bizda bu narsa ko'rinadi va bot sizga avtomatik jo'natadi. Nimaga shug'ullanmayapsan, davay degan ma'noda. Agar siz uzoq muddatda, конечно же, shug'ullanmay qolsangiz, надеюсь, такого не будет. Hamma katta odam, ya'ni maqsadi realni bu dasturni olganingizdan keyin shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. Но вдруг bo'lishi mumkin, shug'ullanmay qoldingiz. Agar uzoq muddat bo'lib ketsa, конечно же, bizning menejerlarimiz aloqaga chiqadi. То есть bu tomonlama ham biz doim nazorat qilib turamiz, ko'rib turamiz, kim qaysi tezlikda ketyapti. Опять же, bu nafaqat kirmayotgan, qo'pol qilib ketgan ikkichi o'quvchilarni ko'rsatish emas, balki realni shug'ullanayotgan, natija qilayotgan o'quvchilar bilan ham aloqada bo'lamiz. То есть bu taraflama ham bor. Eng asosiy bilishingiz kerak bo'lgan narsa, siz doim nazorat ostidasiz. Biz ko'rib turamiz, kim qaysi tezlikda, qanaqasiga shug'ullanayotganini. Ana endi mana shu ilovadan foydalanib, real amaliyotda qo'llashni boshlaganingizdan keyin, umuman o'qiganingizdan keyin qanaqa natija olaman degan savol paydo bo'lsa, birinchisi, конечно, rus tilida, umuman rus tilini tushunishni boshlaysiz. Videolarni, audiolarni yoki ko'chada kimdir gapirayotgan bo'lsa, o'sha tushunishingiz ortadi. Keyingisi, mavzulashtirilgan, o'sha bizda hamma mavzular prям тематический, да, то есть mana shu mavzuga oid eng muhim so'zlarni, iboralarni bilishni boshlaysiz. Bilasiz уже, точнее. То есть unga dialoglar, so'zlar bo'ladi, matnlar bo'ladi, har bir mavzuga qaratilgan. То есть tog'dan bog'dan emas, aynan konkretni mavzuga, konkretni so'zlarni, iboralarni, dialoglarni, matnlarni уже biladigan bo'lasiz. Ну и, конечно же, eng asosiysi mana shu odat shakllanadi. То есть mani maqsadim, umuman mana shu ilovani maqsadi, dasturning maqsadi siz rus tilini hayotingizga kiritishingiz. То есть odatlantirishingiz. Обязательно biz o'rganib qolganimizda tepamizda kimdir tursa qilamiz. Maqsad mana shu dasturning maqsadi odam o'zini o'zi tarbiyalab, mana shu odatni shakllantirishi. То есть siz 60 kun davomida realni har kun shug'ullanadigan bo'lsangiz, tasavvur qiling, juda ko'pchilik har kun nimadir qilgisi keladi, odatlarni shakllantirgisi keladi. Mana shu rus tili orqali balki siz boshqa o'zingizga foydali bo'lgan odatlarni ham shakllantirishingiz mumkin. То есть maqsad siz mana shu rus tilini har kuni yengil mana shu hayotingizga shundoq kirgizishingiz va 60 kundan keyin bemalol mana shu dastur tugaganidan keyin ham doim rus tilini bemalol foydalanib, yangi narsalarni o'rganib, o'ziga qiziq bo'lgan mavzularda dalsha davom ettirishingiz. Ana endi buni narxi qancha desangiz, biz jamoa bilan o'zimni qaraydigan bo'lsak, juda ko'p ishladik buni ustidan. Har xil aytganimdek, yondashdik, nauchniy podxodlar qildik, o'quvchilar bilan gaplashdik. Mana shu oxirgi yil davomida men juda ham ko'p ishladim. Aynan sizga foydali bo'lishi uchun. Va jamoamiz bilan birga taxminan 2,5 milliondan yuqori baholagan edik. Ну и, конечно же, mana shu iyulning oxirigacha hammaga dostupni bo'lishi uchun, hamma foydalana olishi uchun, real rus tilini o'rganmoqchi bo'lganlar uchun 2 oylik, ya'ni 60 kunlik mana shu dasturni narxini 699 ming qilib ushlab turibmiz. Ну и, конечно же, sizda yana 1 oy общий доступ bo'ladi, umumiy 3 oy dostуп bo'ladi.
60 kun davomida sizga har kuni vazifalar jo'natiladi va qo'shimcha bir oy bu yana takrorlab olishingiz uchun, qolib ketgan nimadirlar bo'lsa, uni ko'rib chiqishingiz uchun. Umumiy 3 oylik dostуп bilan получается 699 ming. Aytib o'tganimdek, mana shu 60 kunlik dastur plus еще 1 oylik dostупda, то есть umumiy 3 oylik dostупga 699 ming deb narx aytdim. Undan tashqari, конечно, juda ham ko'p va katta bonuslar bor. Birinchisi aytganimdek baza kursi. Bu aytib o'tganimdek baza eng muhimi dedimi? O'sha mavzularni bilsangiz, keyin qiynalmaysiz. Mana shu baza kursiga sizda dostуп bo'ladi. Undan tashqari katta, juda ham katta talaffuz kursi. Hamma juda ko'pchilik aksent bilan gapiradi, bilasiz, va aksentlardan uyalib gapirmay ham qoladi. O'shaning uchun talaffuz kursini bu alohida o'zi kurs, просто sizlarga bonus qilib beryapmiz va mana shu talaffuz kursi ham bo'ladi. Undan tashqari yopiq guruh bo'ladi. Telegramda siz ilovani mana shu dasturni olganingizdan keyin yopiq guruh bo'ladi. U yerda qo'shimcha materiallar bo'ladi. O'sha yopiq guruhdan foydalanasiz. Mana shu yopiq guruhga qo'shilganlarga, конечно же, men tomonidan darslar ham bo'ladi. Oyiga 2 marta men bilan jonli dars bo'ladi. Ну и, конечно же, изюминка такая-da, eng muhimi AI suhbatdosh bo'ladi sizda, ya'ni sun'iy intellekt bilan suhbatdosh. Masalan, deylik, 3-kunni o'rganyapsiz yoki 5-kunni, farqi yo'q, 6-kunni o'rganyapsiz va 6-kuni doktor mavzusida, ya'ni siz shifoxonaga bordingiz deylik. Va o'sha yerda shunaqa knopka bor, shunda AI bilan suhbatdosh deb bossangiz, mana shu mavzuga oid sizga savol beradi. O'zi avtomaticheskiy bot. То есть siz o'ylanib o'tirmaysiz, nima savol bering, nima haqida gaplashing demaysiz. Ana shu kunga mos sizga sразу o'zi savol beradi. Ya'ni shunaqasiga ulangan. Masalan, 45-kunni o'rganyapsiz, sayohat haqida deylik-da. Опять же, nima sayohat haqida gapirsam ekan deb o'ylab o'tirmaysiz. AI suhbatdoshi bossangiz, sayohatga oid, mana shu kunga oid savollarni o'zi beradi. Va siz faqat javob berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni AI suhbatdosh juda ham aqlli, o'sha kuningizga, mavzuyingizga, darajangizga mos sizga tayyor savolni beradi. Faqat yomon xabarim bor. Mana shu bonuslarning hammasi nafaqat 60 kunlik sizda realni ishlaydigan mashqlar, o'sha полностью material bo'ladi. O'sha bonuslar ham faqat 150 ta odamga. То есть 150 ta odamga biz bu dostupni bera olamiz va hozirda o'sha 130 ta joy qoldi. То есть 20 ta odam o'sha joyini band qilib bo'lgan, o'sha o'qishni ham boshlab borishgan. То есть sizda mana shu nafaqat 60 kunlik vazifalarni, mashqlarni olish, balki mana shu bonuslarga ham ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, shoshilishingiz kerak bo'ladi, chunki umumiy 150 ta joyimiz bor. Va ana endi juda ko'p keladigan savollardan biri bu kurator bo'ladimi? Ya'ni bizani nazorat qiladigan odam bo'ladimi degan. Kurator bo'lmaydi, siz mustaqil o'rganishingiz kerak bo'ladi. Lekin bu yerda qarang, sizda yopiq Telegram gruppa bo'ladi, kanal, gruppa bo'ladi, to есть community deymizmi-da. To есть bemalol nima savollaringiz bo'lsa, o'sha yerga yozishingiz mumkin bo'ladi va o'zi ilovada mana shu mashqlar to'plamida hamma narsa tushunarli, javoblarigacha ham bor. Ya'ni nima savolingiz bo'lsa, o'sha hammasi kiritilgan. Bu yerda eng muhimi siz har kuni kirib o'sha mashqlarni bajarishingiz. То есть bu yerda umumiy qo'shimcha yana qanaqadir nazorat kerak emas. Keyingisi bu o'sha hamma darajaga mos keladimi degan savolda. Siz ilovani boshlashingizdan oldin, mana shu dasturni boshlashingizdan oldin darajangiz, конечно, aniqlanadi. Agar sizning darajangiz boshlang'ich o'sha 0 deydigan bo'lsak, sizga bitta dostуп beriladi. Agar sizning darajangiz o'rtacha, ozmuncha biladigan bo'lsangiz, unda o'sha boshqa bir anaqasiga bir nima darajasiga dostуп beriladi. Agar siz ozgina biladigan bo'lsangiz, ya'ni o'rtacha darajada bo'ladigan bo'lsangiz, unda sizga boshqa dostуп, ya'ni bir darajasidagi dostуп beriladi. То есть bu yerda, конечно же, boshlashdan oldin siz darajangiz aniqlanadi, o'shanga qarab dostуп beriladi. Jonli darslar bo'yicha, jonli dars bo'ladimi desangiz, опять yana eslatib o'taman, umuman bu dasturning har bir so'zi, har bir audiosi, har bir teksti, har bir videosi men tomonidan qilingan. То есть bu tog'dan bog'dan kelmagan. Вот. Jonli darslar bo'yicha oyda 2 marta o'zim jonli dars o'tib beraman. Spesial o'shancha Telegram gruppa ochamiz. То есть o'tda siz savollaringizdan bera olasiz, tushunmayotgan narsalaringizni ham so'ray olasiz va mana shu oyda 2 marta sizni qiziqtirgan savollaringizga men o'zim shaxsan jonli darsda javob beraman. То есть самое важное здесь eng asosiysi siz har kuni kirib mana shu vazifalarni bajarishingiz. Biz tomonidan qo'llab-quvvatlash har taraflama bor. Menejerlarimiz javob berishi mumkin savollaringizga, men javob berishim mumkin, yopiq guruhimiz bor. Biz ko'rib turamiz kim qaysi tezlikda ketayotganini. Qarovsiz qolib ketmaysiz. Eng asosiysi mana shu real maqsad qo'yib har kuni bajarishingiz kerak bo'ladi.
Ana endi mana shu dasturga qanday to'lov qilaman desangiz, mana shu videoni tagida qarasangiz, admin profil bor. Ya'ni adminga yozishni bossangiz, sразу adminga yozasiz va to'lovni qilishingiz mumkin. Yoki yo'q, yana ham savollarim qoldi, menga telefon qilishsin desangiz, pastda yana link bor, havola, o'sha havolaga kirib, o'zingizning raqamingizni qoldirsangiz, sizga menejerlarimiz aloqaga chiqib, yana o'sha savollaringizga javob beradi. No, maslahatim, конечно же, bizda Telegram kanalda 10 mingdan oshiq odam bor, Instagramda bilasizlar 80 mingdan oshiq odam bor. То есть undan oldin nomer qoldirganlar bor bizda. То есть odam ko'p, biz ulgurmaymiz hammaga javob berib telefon qilib chiqishga. O'shaning uchun reально sizga qiziq bo'lsa, bemalol сразу adminga yozish deb Telegramdan yozsangiz, o'sha joyda o'zi yana savollaringizga javob berib, bemalol joyingizni band qilishingiz mumkin bo'ladi. Надеюсь, я ответила на все ваши вопросы. Hamma savollaringizga javob berdim degan umiddaman. Umuman rus tilini o'rganishda, rus tilini nimadan keyin nima o'rganish kerakligi, mana shu dastur haqida, hammasi haqida yana bir bor mana shu videoni ko'rib chiqing va, конечно же, dasturda ko'rishguncha.